Saidmurod Davlatov. Boy va kambag'al odamlarning fikrlash strategiyasi. 4-farq. Boy odam kambag'al odamdan qo'rquvga munosabati bilan farq qiladi. Shuncha yil yashab, pulini yo'qotmagan bitta ham boyni ko'rmadim. Lekin bir sentini ham yo'qotmagan ko'p kambag'allarni ko'rganman. Robert Kiyosaki. Kambag'al odamlar qo'rquv tomonidan qarab o'ylashadi. Boy odamlar esa mehr tomonidan qarab fikr qilishadi. Fikrlashdagi yana bitta farq, kambag'al odamlar qo'rqib fikr qilishadi. Ular bor narsalarni yo'qotib qo'yishdan qo'rqishadi. Puldan qo'rqishadi. Qo'liga pul tushishi bilan kambag'al odamlar mashina, uy yoki xonadon texnikasini sotib olib, pulni tezroq yo'qotishga harakat qilishadi. Sababi, qo'llardagi pulni sarflab qo'yishdan kundalik ehtiyojlariga ketib qolishdan qo'rqishadi. Ko'pincha ular tez biror narsa olib qo'yish kerak, ro'zg'orga kerak bo'lib qolishi mumkin. Bir chetga qo'yib qo'ysang turadi, deyishadi. Kambag'al odamlarning ko'pi pulni xavfga qo'yishdan, biznesda omadi kelmay qolishidan, pulni boshqarishdan qo'rqishadi. Nimaga deganda, ular faqat pulni yo'qotib qo'yishni o'ylashadi. Tabiiy, sog' odamda qo'rquv bo'lishi kerak. Qo'rqmaydigan odam yutadi deb bo'lmaydi. Qo'rquvni qo'liga oladigan odam yutadi. Umuman hech narsadan qo'rqmasligingiz kerak demoqchimasmiz. Unday emas. Eng qo'rqmas odamlar ham nimadandir qo'rqishadi. Faqat qo'rquvni qo'lga olishni o'rganib olish kerak. Masalan, agar odam biznes bilan shug'ullanishdan qo'rqsa, uning qaror qabul qilishi qiyin bo'ladi. Bankrot bo'lishdan qo'rqadi. Pul bilan bog'liq hamma ishdan qo'rqadi. Nimaga shunday bo'ladi? Sababi, odam bilmagan narsasidan qo'rqadi. Qo'rquvning bittasi shu bo'ladi. Ya'ni odam bilmagan narsasidan qo'rqadi. Bilmagan narsasi qo'rqib fikr qiladigan odamlarni to'xtatib turadi. Ular ertaga nima bo'lishini bilishmaydi. Ertaga nima bo'lishini faqat Xudo biladi. Lekin boy odamlar ham ertaga nima bo'lishini bilishmaydi. Ular ham fol ko'rib ish qilishmaydi. Lekin ular ishonishadi va ishonganlari uchun qaysi ishni yaxshi qila olishsa, o'sha ish bilan shug'ullanishadi. Ular qo'rquvni o'ylashmaydi. Ular harakat qilishni, orzularini o'ylashadi. Ko'p kambag'al odamlar qo'rqqanidan harakat qilishga majbur bo'lishadi. Agar birorta kambag'al odamga 1000 dollar topib, shu pulni 2000 dollar beradigan ishga qo'ygin deb aytsa, shuncha puli bo'lsa ham pulni qo'yishga qo'rqadi. Lekin agar biror falokat bo'lib, masalan, mashinasida ketayotib, ehtiyot bo'lmagani uchun boshqa bir avtomobilni urib yuborgan bo'lsa, puli yo'q bo'lsa ham topib, urgan mashinasini tuzatishga to'laydi. Sababi, qo'rquv harakat qilishga majbur qiladi. Agar hayot shunga majbur qilsa, chorasiz qolsa yo'lini topadi. Sababi, sharoit shunga majbur qiladi. Lekin boy bo'lish imkoniyatidan qo'rqadi. Sababi bunday vaqtda u xohishiga qarab ish qiladi. Pulini nimagadir qo'yishdan qo'rqadi. Boy odamlar muhabbat tomonidan qarab fikr qilishadi. Buni qanday tushunish kerak? Biz sevgi deb odamlar qiyinchiliklardan, to'siqlardan o'tganini eshitganmiz. Sababi muhabbat odamga ishtiyoq beradi. Qo'rquvning ikkita dorisi bor: muhabbat va bilim. Ya'ni muhabbatli odam qo'rquvni yenga oladi. Agar muhabbat uchun jasur bo'lish kerak bo'lsa, jasur bo'ladi. Esingizda bo'lsa, ko'p qahramonlar faqat muhabbat ishtiyoq bergan. Vatanga muhabbat, ota-onaga muhabbat, ayoliga muhabbat. Kambag'allikni o'ylab fikrlaydigan odamlarning daromadga munosabati boshqacha bo'ladi. Ko'pincha ular qanchadir pul topishgandan keyin xotirjam bo'lib dam olishadi. Puli kamayganini ko'rishlari bilan yana tez ishga tushishadi. Bunday odamlarni yaqinlashib qolgan pulsizlik qo'rquv harakat qilishga majbur qiladi. Men, masalan, 500 dollar topib, so'ng tamom bo'lguncha shu pulga yashaydigan odamlarni taniyman. Ularni bitta fikr harakat qilishga majbur qiladi. Pul tugayapti. Uyga oshovqat olish kerak. Demak, yana ishlash kerak. Boy odamlar boshqacha fikr qilishadi. Ular bugunga pul bor, lekin hozir imkoniyat bor. Ishlab, kelajakni ham ta'minlab qo'yish kerak, deb o'ylashadi.
Shunday o'ylashgani uchun ular mehnat qilishdan to'xtashmaydi. Boy odamlar bolalarim bo'lgani uchun boy bo'lishim kerak deydi. Kambag'al odamlar esa bolalarim bo'lgani uchun kambag'alman deydi. Bitta vaziyatda ikkita odam ikki xil o'ylaydi. Ularning ishtiyoqi ham har xil. Farqi, boylar mehr tomondan o'ylashadi. Oilasini, bolalarini o'ylab qanday qiyinchilik bo'lsa ham hammasidan o'tishadi. Oilada er-xotin munosabatlarini uyg'un qilishga ham ko'p harakat qilish kerak. O'zingizni o'stirish, shaxs bo'lib rivojlanish yo'liga kirsangiz, buning ham imkoni bo'ladi. Yaqinda bir ayol menga 15 yil erini tarbiyalaganini aytdi. Qiziqib, qanday qilib tarbiyalaganini so'radi. Chunki erkaklarni 18-20 yoshgacha onalari tarbiya qilishadi. O'g'li qanday inson bo'lishini aynan onasiga bog'liq. Keyin boshqa ayol keladi-da hammasini buzib, qaytadan qurishni boshlaydi. Shundan keyin erkak kishining odatlari, tasavvuri, oldingi tarbiyasi o'zgaradi. Buning bir nechta sababi bor. Men hozir siz bilishingiz kerak bo'lgan bitta sababini aytaman. Erkak kishi uylanganda o'zi tanlagan qiz umrining oxirigacha shunday bo'lib qoladi deb o'ylaydi. Afsuski, bunday o'ylagan odam adashadi. Uylanishdan oldin u ko'p qizlarni ko'rgan, lekin shunday umid bilan aynan shu qizga uylangan. Hayotda esa u uylaganidek bo'lmagan. Endi boshqa tomondan qarab ko'raylik. Ayol kishi erga tekkanda eri o'zgaradi deb umid qiladi. Ayolga doim nimadir yoqmaydi. U erim yaxshi odam, lekin sal qat'iyatliroq, sal qaytmasroq, sal sabrliroq, sal bo'lsa yaxshi bo'lardi deb o'ylaydi. Shu niyatda butun umr uni tarbiya qilmoqchi, o'zgartirmoqchi bo'ladi. Kelishmovchilikning ildizi shu narsada. Erkak kishining muvaffaqiyati asosan ayolga bog'liq. Agar ayol erning ko'nglini ko'tarsa, xatosini andisha bilan nafsoniyatiga tegmasdan tuzatib tursa, erkak tog'ini talqon qilishi mumkin. Erning nimadir ishi yurishmagan bo'lsa, xotini tana qilmasligi kerak. Xotini uni omadsizga chiqarmasligi kerak. Eng muvaffaqiyatli odam ham agar janjalkash, hamma narsadan noli veradigan ayolning qo'liga tushsa, o'ziga ishonmay qoladi. Pastga tushib ketadi. U odam ko'p narsaga erishishi mumkin edi, lekin minnatdorchilikni sezmaydi. Dalda beradigan gap eshitmaydi. Sekin-sekin uni muvaffaqiyatga erishish ham qiziqtirmay qo'yadi. Chunki aslida erkakning o'ziga bu narsalarning keragi yo'q. Unga uy ham, mashina ham, mebel ham kerak emas. Unga o'ziga kerakli narsalar bo'lsa bo'ldi. U o'ziga yetadigan pul topishi, dunyoni ko'rishi, o'zi xohlagandek yashashi mumkin. Lekin hayotida o'zi yaxshi ko'radigan ayol paydo bo'lishi bilan erkak kishida muvaffaqiyatga erishish xohishi paydo bo'ladi. Uning uchun tog'ni talqon qilishga tayyor bo'ladi. Xotinini o'ylaydi. O'zi uchun ko'p narsalardan kechadi. Aynan shunda uning hayoti to'liq va qiziqarli bo'ladi. Lekin ayol kishi minnatdor bo'lgandagina oilada uyg'unlik bo'lishi mumkin. Erkak kishiga ikkitagina narsa kerak. Mehr bilan aytilgan yaxshi gap va minnatdorchilik. Shu ikkita narsa erkak kishining ishtiyoqini oshiradi. Uni katta ishlarga undaydi. Ishonavering, agar xotini aqlli bo'lsa, ko'chada yurgan daydini ham podshoh qilishi mumkin. Ulug' erkaklarning hammasini xotinlari ulug' qilishgan. Lekin omadsiz erkaklarni ham ko'pincha xotinlari omadsiz qilishadi. Buni tushunish uchun erkak bilan ayolning psixologiyasini tushunish kerak. Buni bizga o'rgatishmagan, ota-onamiz aytmagan, maktabda o'qitishmagan, institutda o'rganmaganmiz. Hamma qatori tanishganmiz, bir-birimizga mehrni sezganmiz, yoqtirib qolganmiz, uylanganmiz. Oiladagi munosabat haqida kitoblarni o'qib bilish mumkin. Kurslarda, treninglarda ko'p narsani o'rgansa bo'ladi. Sizlarga Samu Insonni rivojlantirish markazi chiqargan kitobni tavsiya qilaman. Kitob ahmoqlarni yaxshi ko'rishadi, aqllilarni esa hurmat qilishadi deb ataladi. Agar shu kitobni diqqat bilan o'qib chiqsangiz, erkaklar bilan ayollar o'rtasidagi munosabatning eksperti bo'lasiz. Kitob turmush o'rtog'ingizni to'g'ri tanlashga ham yordam berishi mumkin.
Kitobni o'qib chiqsangiz, yoshligingizda taqqan pushti ko'zoynagingiz singani uchun keyin hayotni faqat qora rangda ko'rmaydigan bo'lasiz. Ko'p odamlar aynan shuning uchun muvaffaqiyatga erisha olmagan. Ular aqlli, qobiliyatli bo'lishgan, lekin oilasi tinch bo'lmagan. Shu narsa muvaffaqiyatsizlikning sababi bo'lgan. Shuning uchun bu narsalarni oldindan o'qib, bilib qo'ygan yaxshi. Turmush o'rtog'ini tanlaganda adashmaslik uchun nima ish qilish kerak? Deb so'rashingiz mumkin. Oilangiz baxtli bo'lishini bilsa bo'ladigan ko'p mezonlar bor. Biz faqat bitta maslahat berishimiz mumkin. Odamni faqat asliga qarab tanlang. Qolgan narsalarning hammasi ikkinchi darajali. Siz faqat asosiysini bilib olishingiz kerak. Uning fe'li, millati, dini chetga chiqib ketadi. Faqat asli o'zgarmaydi. Qolganlarning hammasi keyin o'zgarishi mumkin. Odamni chiroyli, yoqimli, o'ziga tortadigan va shunga o'xshagan boshqa mezonlarga qarab tanlamaslik kerak. Asosiysi, uning asli sizning tasavvuringizga, dunyo qarashingizga to'g'ri kelish kerak. Shunda u bilan birga yashashingiz mumkin. Lekin muhabbat faqat oila degani emas. Boy odamlarning hammasi ishini yaxshi ko'radi, ishini yaxshi bilishadi. Ishlari o'zlariga yoqadi. O'rganganimizda birorta ham boy odam pul uchun ishlamaganini bildik. Pul ular o'zlarini komil qilish uchun shug'ullanadigan, ishdan keladigan ikkinchi mahsulot. Ularning ehtiyojlariga yetadigan, xohlagan narsalarini olsa bo'ladigan puli bor. Lekin ular ishlashdan to'xtashmaydi. O'zlari yaxshi ko'rgan ish bilan shug'ullanishda davom etishadi. Mehr bilan qilingan ish muvaffaqiyat olib keladi. Agar boy odamga polni yuvib qo'ying desangiz, u ishni xohish bilan qiladi. Agar kambag'al odamga shu pulni sanab bering desangiz, bitta men sanashim kerakmi, deb norozi bo'ladi. Hamma narsani ishga munosabat belgilaydi. Masalan, Ford avtomobil kompaniyasining asoschisi Henry Ford ishini juda yaxshi ko'rgan. Bolaligidan mexanika bilan qiziqqan. Ko'p vaqtini birinchi avtomobillar konstruksiyasini tuzishga sarflagan. Amerikaning eng boy odamlaridan bittasiga aylangan bo'lsa ham, uni faqat pulning o'zi qiziqtirmagan. Bir guruh investorlar Ford bilan uning o'g'liga kompaniyasini milliard dollarga sotishni taklif qilishganda, Ford "Sotsam pulim bo'ladi, lekin ishim bo'lmaydi" degan. Qancha puli borligini so'rashganda esa, Ford "Buni menga qizig'i yo'q" deb javob bergan. Shu misol boylar faqat pul uchun ishlamasliklarini ko'rsatib turibdi. Ularning mashinalari, uylari, olmoslari, qimmatbaho buyumlari bor. Lekin ular baribir zo'r berib mehnat qilishaveradi. Sababi nima? Ular shu bilan mahoratlarini komil qilmoqchi, o'stirmoqchi bo'lishadi. Shuning uchun siz ham qaysi yo'ldan borishni tanlashingiz kerak. Agar muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsangiz, pulni o'ylamasdan ishlang. Albatta, pulni o'ylamasliklar mumkin emas. O'sha boyning omadi kelgan bo'lsa kerak, taqdiriga shunday yozilgan bo'lsa kerak, yoki ota-onasi boy bo'lgandir. Sababi har xil bo'lishi mumkin, lekin nima bo'lganda ham omadi kelgan. Agar mening qiyinchiligim unda bo'lganda ko'rardim, nima qilishini deyishingiz mumkin. Lekin Amerikaga ko'rgan qiyinchiliklarni siz ko'rmagansiz. Bolaligidan kambag'allikning qiyinchiligini ko'rib o'sdi. 7 yoshda yo'q, bolalikning xursandchiligi siz qoldi. Og'ir kasal otasining yonida o'tirib, otasiga qaradi. Dugonalari bilan ko'chada o'ynashning o'rniga ovqat pishirdi. Uyni yig'ishtirdi. Oilani boqish uchun onasi ko'p ishlardi. Shuning uchun Mary onasini kam ko'rardi. Katta bo'lgandan keyin turmushga chiqdi. Eriga yordam berish uchun ofitsiant bo'lib ishladi. Lekin 8 yil birga yashagandan keyin eri uni 3ta bolasi bilan tirikchiligiga hech narsa qoldirmasdan tashlab ketdi. Ko'plarni bu narsa sindirgan bo'lardi. Birorta kasbi yo'q Mary endi bir o'zi oilani ko'tarish kerak edi. Lekin u bolalarni yaxshi ko'rardi. Muvaffaqiyatga erishni xohlardi. Uning qat'iyatligi, intiluvchanligi, qaytmasligi va xatolariga qarab o'rganish odati Stanley Products kompaniyasida muvaffaqiyatli savdo agenti bo'lib ishga ko'tarilishiga imkon berdi. Lekin Merning boshiga tushgan sinovlar shu bilan tugamadi.
eri bilan ajrashgandan keyin bir necha yil o'tgan shifokorlar unga og'ir revmatik artritni borligini aytishdi. Shor bo'lib qolish mumkin deyishdi. Kasallikning asosiy sababi asabiylashish ekanini tushuntirib, u hayotga munosabatini o'zgartirdi. Hayotni yaxshi tomondan ko'radigan bo'ldi. Insonlarga beg'araz yordam berishni o'rgandi. Shunda kasalligi tuzaldi. Keyinchalik u o'ziga ergashganlarga go'zallikni maslahatchilariga muvaffaqiyatning bitta qoidasini o'rgatadi. Oldinga yur va topganingni tarqat. Shunda senga ham qaytarishadi. Kompaniyada 25 yil ishlagandan keyin ayol bo'lgani uchun unga yana bir marta yuqori lavozimdagi ishni berishmagan uchun Merikey savdo agentligidan ketadi. Ayollar uchun va ayollarni deb ishlaydigan o'zining kosmetika firmasini ochadi. Ayollar krem va losyonlarning asl formulalarini sotib olib, 1915-yili Merikey kompaniyasini tuzadi. Kompaniyada oldin Merikey ishning o'zi, moliya ishlarini boshqaruvchi bo'lib, o'g'li Richard va 9 ta maslahatchi ishlaydi. Birinchi yilning o'zidayoq firma 198 ming dollarlik savdo qildi. Ikkinchi yilning oxirida esa firmaning savdosi 800 ming dollarga yetdi. Kompaniya tez o'sa boshladi. Mahsulotning xili ko'paydi. Maslahatchilar soni oshdi. 1971-yili Merikey kompaniyasi chet eldagi birinchi bo'limini Avstraliyada ochdi. Keyinroq Yevropada, Osiyoda, Shimoliy va Janubiy Amerikada vakolatxonalari ochildi. Hozir kompaniya dunyoning 35 ta davlatida ishlaydi. Mustaqil go'zallik maslahatchilarining soni 1.9 milliondan ko'p. 2008-yili 2.6 milliard dollarlik savdo qildi. Tahlil qilishga va o'ylab ko'rishga arziydigan misol. Ko'pchilik boy odamlar fikrlash strategiyasi boshqacha bo'lgani uchun ham muvaffaqiyatga erishgan. Sababi, odam ertami kechmi, agar bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa esa indinga. Fikri qayerda bo'lsa, o'zi ham o'sha yerda bo'ladi. Shu haqiqatni tushungan boy odamlar to'g'ri yo'lni tanlashgan va hamma to'siqlardan o'tib, o'sha yo'ldan ketaverishgan. Hikmat. Uzoq bir mamlakatda qiziq odati bor, bir qirol hukmronlik qilar ekan. Urushda asirga olinganlarning hammasini bitta katta zalga to'plab, shunday der ekan. Men sizlarga bitta imkon beraman. Zalning o'ng tomoniga qaranglar. Asirlar o'ng tomonga qarab, o'qlangan kamonlarini ularga qaratib tortib turgan askarlarni ko'rishar ekan. Endi zalning chap tomoniga qarang, der ekan qirol. Chap tomonga qaragan asirlar qo'rqinchli qora eshikni ko'rishar ekan. Katta qora eshikka odamlarning a'zolari osib qo'yilgan, tutquch o'rnida o'likning qo'li turar ekan. Bu eshikka qarash tugul tasavvur qilish ham qiyin ekan. Eshik asirlarga qanday ta'sir qilganini ko'rganidan keyin qirol aytar ekan. Ikkitasidan bittasini tanlaysiz. Yoki kamonchilarning o'qidan o'lasiz, yoki qora eshikni ochib ichkariga kirasiz. Hal qilinglar. Doim bir xil bo'lar ekan. Asirlar qora eshikka, keyin kamonchilarga qarab qirolga shunday deyishar ekan. Shu eshikni ochib ichkarida qolgandan ko'ra kamon o'qidan o'lgan yaxshi. Minglab jangchilar kamon o'qidan o'lishni afzal ko'rishdi. Bittasi ham qora eshikni ochmabdi. Urush tugayapti. Bir kuni kamonchilardan biri katta zalda turganida qirol kirib qolibdi. Askar qo'rquvdan titrab, lekin qiziqib quroldan so'rabdi. Zoti oliylari, savolimdan jahlingiz chiqmasin. Lekin shu qora eshikning orqasida nima bor? Qirol javob berdi. Esingda bo'lsa, men asirlarga ikkitasidan bittasini tanlaylar derdim. Endi borginda eshikni och. Askar qo'rquvdan titrab, sekin qora eshikni ochgan ekan, eshik tirqishdan quyosh nuri tushibdi. Eshikni kattaroq ochgan ekan, ko'ziga quyosh nuri urilibdi. Atrofdan o'tlarning, gullarning hidi kelar ekan. Kamonchi qora eshik katta yo'l boshlanadigan dalaga chiqishini ko'ribdi. Shunda hammani qo'rqitgan qora eshik aslida erkinlikka boradigan yo'l ekanini tushundi. Hammamizning ongimizda qora eshik qo'rquv bor.
Lekin agar qo'rqgan narsamiz tomonga bir qadam qo'yib, bittagina qadam tashlab qarasak, hayotimizni yoritadigan quyoshni ko'ramiz. Xulosa. Ko'pincha bizni qo'rquv to'xtatib turadi. Maqsadimizga yetishga xalaqit beradi. Qo'rquvingizni yenging. Qo'rquvni qo'lingizga olishni o'rganing. Muhabbat tomonidan qarab fikr qiling. Sababi, faqat muhabbat sizga ilhom beradi. Va orzuingizga boradigan to'siqlardan o'tishingizga yordam beradi. Xayolimizga keladigan har bitta fikr yoki bizga ishtiyoq beradigan fikr Xudodan bo'ladi. Shu narsa fikr yorishi deyiladi va shu narsa bizga ozodlik beradi. Lekin bunday fikrlar xayolimizga ishimiz yaxshi bo'lib turganda kelmaydi. Aksincha, bunday fikrlar hayot orzuyimizga zid bo'lib turgan vaqtda keladi. Ular xuddi yong'oq mag'ziga o'xshab yopiq bo'ladi. Muammolar, qiyinchiliklarning orqasida turadi. Shunday vaqtlarda bor kuchimizni yig'ib qiyinchilikning chorasini topishimiz kerak. Sababi, ozodlik shu muammolar hal qilingandan keyin keladi. Unga boradigan boshqa yo'l yo'q. Ozodlikka boradigan yo'l doim qo'rqinchli bo'lib ko'rinadi. Shu bobni o'qiganingizdan keyin hoziroq o'sha eshikni ochishingiz va ozodlikni his qilishingiz kerak. Eshikni tezroq oching.